Assalomu alaykum. Darhaqiqat oxirgi haftada Eronni tashqi harbiy faoliyatda faollashganini ko'rishimiz mumkin. Bu Suriya, Iroq, mana endi kuni kecha Pokistonga harbiy hujumlar uyushtirgan, raketa hujumlari uyushtirganligini ko'ryapmiz. Bu avvalambor Eronni milliy xavfsizligi tahdidini oldini olish va Eronga bo'lgan hujumlarga javob reaksiya sifatida talqin qilinyapti Eron tomonidan. Lekin shunday bir ziddiyatli davrda, ya'ni mintaqada va Eron atrofida shunday bir holatda Eronning bunday xatti-harakatlari albatta juda ham keskin va qalt hisoblanadi, chunki birgina noto'g'ri harakat yoki keskin harakat tashqi koalitsiyani vujudga kelishiga va Eronning muhim obyektlariga zarbalar berish bilan tugashi mumkin. Bu yerda kuchlar nisbati teng emas. Eron to'g'ri endi bir necha millionlik armiyasi bo'lgani bilan, harbiy qudrati o'ziga xos bir kuchga ega bo'lgani bilan baribir G'arb koalitsiyasiga teng kela olmaydi, bu aniq. Va mana shunday bir holatda qaltis harakatlar qilinishi Eron tomonidan haqiqatda ayrim bir tahlilchilarni va ko'pchilikni umuman olganda tushunarsiz bir holatiga sabab bo'lyapti. Ya'ni nega Eron bunday qaltis va nozik o'yin qilyapti? Chunki buning oqibati Eronning o'ziga juda ham qimmatga tushishi mumkin-da. Masalan, o'sha Shia yarim hiloli bo'yicha o'sha Shialarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha Eronning dasturi bor, tashqi siyosatda o'sha korpus, harbiylardan iborat bo'lgan korpusi bor. Bularning faoliyatiga jiddiy zarba yetkazilishi mumkin va Eronni o'rni kelganda o'sha siyosiy barqarorligini izdan chiqarishi mumkin. Endi bunday qarorga kelinishi albatta Eronning tashqi hamkorlari bilan balkim maslahatlashuvi, ularni qaysidir ma'noda qo'llab-quvvatlovi bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin biz ko'ryapmiz zamonaviy xalqaro munosabatlarda, jahon siyosatida eng yaqin bo'lgan hamkor ham o'sha kerakli paytda yuz o'girganligini yoki yordam berishda bosh tortayotganligini ko'rishimiz mumkin ayrim bir holatlarda. Bu Ukrainada va boshqa hududlarda shunaqa sodir bo'lyapti. Shu nuqtai nazardan Eronning bunday xatti-harakatlari kundan kunga qaltislashib vaziyatni izdan chiqarishgacha olib borishi mumkin. Lekin tashqi subyektlar ham albatta buni tushunib o'tirishibdi, chunki Eron bu oddiy bir harbiylashgan tashkilot emas, bu yaxshigina mafkuraviy kuchga ega ham bo'lgan davlat va bu davlatni o'sha urushga tortish ham xavfli bo'lishi mumkin. Lekin nima bo'lganda ham baribir provokatsiyalarga Eron berilyapti qaysidir bir ma'noda. Vaziyatni kuzatib boramiz. O'ylaymanki, Eronning ham albatta o'ziga xos bir strategiyasi va rejalari bo'lsa kerak, vaziyatni izdan chiqarmaslik va mintaqada bundan-da chigal vaziyatni keltirib chiqarmaslik uchun. Endi bu yerda yana bitta narsani inobatga olish kerak bo'ladi. Ya'ni Eron tomonidan Pokiston hududida joylashgan Jaysh al-Adl harbiy guruhining bazalariga va markaziy ofislariga zarbalar berilgan. Endi to'g'ri boshqa bir davlat hududida bo'lishiga qaramasdan ushbu guruh Eronning sharqiy chegaralarida, ya'ni o'sha Pokiston bilan yaqin bo'lgan chegaralarida separatistik harakatlar olib boradi-da, ya'ni shu yerda Belujiston va Sionston hududlarida, viloyatlarida Eronni mazkur harakat mustaqil davlat qurish harakatlarini olib boradi. Shunga intilgan ayrim paytlarda teraktlar, turli xil bir jinoiy ishlar olib boradi. Shu nuqtai nazardan ham Eron ushbu harakatni faollashgani nuqtai nazardan, tashqaridan moliyalashtirish boshlangan nuqtai nazardan ham ushbu harakatni faoliyatiga chek qo'yish uchun ham bu ishlarni amalga oshirganligini bildirib kelyapti-da bir qancha davrdan beri. Lekin shunday bo'lsa ham baribir bu ishlarni boshqa bir davlat hududida emas, aynan o'z hududida amalga oshirilishi maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki bu harakat orqali Pokistonni strategik hamkorlari bo'lgan AQSh va Buyuk Britaniya va G'arb davlatlari yana o'sha Pokiston va Afg'oniston hududlarida harbiy bazalarni tiklash masalasini chiqarishi mumkin kun tartibiga. Shu nuqtai nazardan bunday xatti-harakatlar juda ham bir o'z o'rinda bo'lmagan harakat sifatida baholagan bo'lardim.